Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem azizler, hazır Medine-i Münevvere tarihine ait bulgen sirat kitaplarında zikir kılıngan bir cay, bir üy, o hatlarda kasır deyilgen, yani o hatta kasır dese arzı edigen katta binaha bulgen özü aslında. Mənə şundey bir abıda aldıda türüpmiz. Başka suhbatlarımızda o joylar, makonlar Rasul akram alayhissalotu vasallamga taalluqli bo'lib, sharafli bo'lgan esa bu joy uning muqobilida. O'sha vaqtlarda musulmonlarga ko'p dushmanlik qilgan Ka'b ibn Ashraf degan insonning qasri o'laroq tarixda qolgan. Bu qasr o vaqtlarda hozirgi o'ylaganimizdek juda baland qasr bo'lmagan, lekin o'sha vaqtdagi binolarga nisbatan katta bino, qavatli bino bo'lib, toshdan qurilgan bino bo'lgani uchun uni qasr deyishgan. Va u hozirgi mana qoldiqlari qolgan binoning juda oz qismi. Bundan bir 30 yil, 20 yil oldin ham bu bino anchagina baland va butunroq bo'lgan. Lekin oxirgi yillarda ba'zi bir kishilar binoning toshlarini tashib ketganidan tashib ketgani uchun bino yana ham kichayib ketibdi. Oxir mana hukumat tomonidan bu joyni o'rab qo'yishga majbur bo'lishgan, o'rab qo'yishganki, bu obida tarixiy yodgorlik o'laroq saqlansin uchun buni mana shunday o'rab qo'yishgan. Ka'b ibn Ashraf kim bo'lgan? Ka'b ibn Ashraf o'sha vaqtdagi yahudiylarning ichida eng mavqeyi baland, boy va bo'stonlar, bog'lari nihoyatda keng, ko'p xurmozorlari ko'p bo'lgan. Va shu bilan birga o'ziga yarasha mavqeyi baland inson bo'lgan. U shoir ham edi. Musulmonlar bilan surh tuzilganda, Rasul akram alayhissalotu vasallam Madinaga kelganda surh tuzganlarida "Nahnu ummatun wahidatun" deganlar. Ya'ni biz bir ummatmiz deganlar. U ummat ichida yahudi ham bor edi, mushriki ham bor edi, Madinada yashaydigan hamma musulmon va nomusulmon hamma bir ummat, bir davlatning fuqarosi o'laroq yashaymiz degan ma'noda Madina qomusi deb ataladigan hozirda mana shu bitimni tuzganlar. Unga ko'ra mana shu Madina ahli bir-birlarga ko'makchi bo'lishlari, dushmanga qarshi bir-birlarga yordam berishlari va dushmanga yordam bermasliklari, ya'ni bir-birlariga qarshi dushmanga yordam bermasliklari shartlari qo'yilgan edi. Badr g'azotida musulmonlar g'olib kelib, ularning qo'li baland kelgandan g'azablangan, buni yoqtirmagan, bunga hasad qilgan ba'zi bir kishilar musulmonlarga ochiq oydin dushmanlikka ham o'tishdi. Ka'b ibn Ashraf ana o'shanda insonlarning eng yetakchisi edi. U Badrdan keyin Makkaga bordi. Makkaga borib, Makkadagi mushriklarni payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam boshlig'i musulmonlarga qarshi gijgijladi. Borib urush qilinglar, biz o'shadamiz. Biz sizlar tomonmiz. Deb ana o'sha joyda she'rlar aytib, musulmonlarni hajv qilib, ularni jangga qiziqtirib she'rlar aytdi. Kelib u fitnalarni yana ham ko'paytirdi. Madinada musulmonlar ansoriylarning ayollari, musulmonlarning ayollarini hajv qilib, ularga tegajonlik qiladigan mazmundagi she'rlar aytib, musulmon ayollarga ham azor berib bordi. Uning bunga o'xshash azorlari to'lib toshib, oxiri dushman bilan til biriktirib, ularni askarlariga yordam berib, musulmonlarga qarshi jang qilishga qaslangan bir paytda payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam bu fitnani oldini olishga majbur bo'ldilar. Chunki aks holda ish rivojlanib ketsa, qon to'kilish va musulmon jamiyati juda katta xavf ostida qolib, hatto butkul halok bo'lish ehtimoli ham yo'q emas edi. Rasul akram alayhissalotu vasallam bir kuni aytdilarki, Ka'b ibn Ashrafdan kim bizni qutqaradi? Ya'ni Alloh va rasuliga, musulmonlarga mana shu azori cheksiz bo'lib borgan sari haddan oshayotgan Ka'b ibn Ashrafni kim tiya oladi? Kim uni demak bartaraf qila oladi dedilar. Shunda Muhammad ibn Maslama roziyallohu anhu, "Ya Rasululloh, men shu ishni uddalayman" dedilar.
Ka'b ibn Ashraf o'zi aslida musulmonlar bilan birga Madinada bo'lsa ham bo'lardi, lekin u musulmonlarga düşmanlikni musulmonlardan yashirib qilish uchun u mana shu joyga chekkaga chiqib, hisobda Madinaning janubi tomoni, janubi tomoniga kelib, alohida mana shu joyda qasr qurib, shu joydan demak u musulmonlarga qarshi kuch to'play boshlagan edi. U musulmonlarga düşmanligi ochiq-oydin bo'lgani uchun Rasululloh akram alayhissalotu vasallam unga xiyonati uchun jazoni e'lon qilgan edilar. U xiyonat qildi, sulhni buzdi, unga jazoni e'lon qilgan edilar. Lekin u mana shu jazoning muqarrar ekanini, uning oqibati qanday bo'lishini yaxshi bilganidan qasrga yashirinib oldi. Nihoyatda yaxshi qurilgan qasr edi, birov kirmasdi, o'zini nihoyatda ehtiyot qilib turar edi, yurar edi. Muhammad ibn Maslama roziyallohu anhu va yana Ka'b ibn Ashrafning emikdoshi Abu Voyla roziyallohu anhu yana bir kishi bo'lgan. Ular Ka'b ibn Ashrafni qasrdan olib chiqish uchun bir hila, ya'ni bir chora qilishdi. Ular unga avval payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan shikoyat qilishdi. Bu odam juda charchatdi, sadaqa so'raveradi, ehson so'raveradi va hokazo deb unga uni u istagan gaplarni gapirib, u bilan demak rishtani tiklashdi. Keyin esa ertasiga kelib uni qasrdan chaqirib chiqib, uni mana shu joyda uni demak jazosini ijro qilishgan. Lekin u o'lgandan keyin uning qasri mana shu joyda qolgan va bugungacha saqlanib keladi. Bu joyni biz bilib qo'yishimiz asosiy tarixiy ahamiyat jihatidan va mana shu hodisani demak yodga olish jihatidan ahamiyatga ega. Hozirda esa mana ko'rib turganingizdek qasrdan hech qancha qolmagan. Alloh o'zi o'tgan barcha sahobalardan rozi bo'lsin va buni bu yoqda musulmonlarni Alloh o'zi fitnalardan o'zi qorasin. E'tiborlaringiz uchun tashakkur.